o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun shuningdek koreyaning yetakchi SK group kompaniyasi raisi koreya respublikasi savdo sanoat palatasi rahbari che thevon boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi davlatimiz rahbari o'zbekiston bilan janubiy koreya o'rtasidagi alohida strategik sheriklik munosabatlari eng avvalo savdo iqtisodiy sohada izchil rivojlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi uchrashuvda sk group kompaniyasi bilan yuqori texnologik loyihalarni amalga oshirish xususan toshkent viloyatida mis falgi ishlab chiqarishni tashkil etish bo'yicha amaliy hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi xomashyo resurslarini chuqur qayta ishlash va yuqori qo'shilgan qiymatli tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish borasidagi istiqbolli loyihalarga alohida e'tibor qaratildi yarim o'tkazgichlar sanoatida muhandislik kadrlarini tayyorlash va ilmiy izlanishlar o'tkazish rejalari qo'llab quvvatlandi koreya savdo sanoat palatasi ushbu mamlakat yetakchi kompaniyalarining to'g'ridan to'g'ri investitsiyalarni ustuvor tarmoqlardagi kooperatsiya loyihalarini amalga oshirishga jalb qilishda faol ishtirok etishi muhimligi qayd etildi biz juda ko'p narsalarni muhokama qildik energetika it ta'lim logistika bularning hammasi mamlakatda infratuzilmani rivojlantirish jarayonlarida qo'l keladi bu borada koreya katta tajribaga ega o'ylaymanki bu tajriba o'zbekistonga ham asqotadi axir infratuzilmaning yaxshilanishi ham o'zbekiston xalqi ham xorijiy investorlar uchun muhim bo'lgan narsa shu orqali hududlar obod bo'ladi biznes muhit yaxshilanadi muloqotimiz davomida eng muhim masalalar shu edi janubiy koreya o'zbekiston bilan uzoq yillik hamkorlik aloqalarini qadrlaydi masalan bizning kompaniya biz, biz kabi biznes jamoalarining mamlakatingizga qiziqishi katta yaqinda prezidentlarimizning aqshdagi muloqoti chog'ida ham bu masalalar ko'rib chiqilgandi bu hamkorlik aloqalari bardavom bo'lishini aytish maqsadida jamoamiz bilan shu yerdamiz bu amaliy jarayonlarga o'tdik degani kelgusi yilda janubiy koreya prezidentining ham o'zbekistonga tashrifi kutilyapti biz koreyaliklar o'zbekistonni katta imkoniyatlar maydoni sifatida ko'ramiz o'ylaymizki bu hamkorlik uzoq yillar o'z uz samarasini beradi